Unga mana qo'shimcha solim ham bor. Bezbo'y qaytmada. Bir gilam bilan borasiz, bir televizor bilan qaytasiz. Omadlarni bersin polvonlarimiz. Avazbek polvon ham omadini bersin. Qamchi yo'qolgan maydonda topaganlar olib kelaylik. Shohrux. Bir gilam bilan borasiz, bir televizor bilan qaytasiz. Qani polvonlar, harakat qiling. Hamma mo'g'olni chiqarib tash qolib ketdi. Ochga otdi, qotdi. Shohrux. Akani oyog'idagi akaga nazorat qilaylik. O'chirib qo'ydim. Zapar. Arafatdan Ruslan polvondan 500 ming so'm solim keldi. Omadlarni bersin. Karrim Guruchdan 250 ming so'm solim keldi. Olib keling takani, olib keling. Olib keling misolimizni, olib keling takani. Takani olib keling polvon. Takani olib kel misolimizga. Voy, qara, qara qo'molmaysan. Orada nima qiladi obor? O'lmaga obor, tegmadi obor. Almashtiradi. Tashlaydi ekan, tarmashmay. Pastga boylab chopdi. Nima bo'lgan ekanda, oyoq bo'liq ekanda. Tarmashmaydi, takani oyog'ini yechadi. Yarim million pastga chopasiz, yarim million yuqoriga chopasiz. Qani polvonlar, harakat qiling. Olishim qaytishim yarim million. Taka yerda. Mana harakat qilamiz, taka yerda. Botir polvon muxlislarni qatoriga chiqib olishingizni so'raymiz. Yana qaytib chopadigan bo'lsangiz, qizil kartochkangiz vaqti uzayib qolishi mumkin. Bahramon charchab qoldilar. Maydon egalari O'tkirjon polvon omadlarni bersin. Maydon egalari O'tkirjon polvon. O'tkirjon polvon sovrinni olib keting. Sovrinni olib keting O'tkirjon polvon. Baralari qo'lga bo'lsin, omadlarni bersin. Bitta ular. Davron polvon.